Assalomu alaykum, sanjarbek yuksak avtomatlı obunachilar. Mana bugun haftaning yakshanba kuni, 3-dekabr 2023 yil biz Farg'ona viloyat Bo'yla tumani Yangiqo'rg'on shaharchasi Chumbosh Qo'ng'irot mahallasidamiz. Ya'niki Sarkorbek akamizni xonadonga kelganmiz. Bugungi video syomkamizda men har doim aytaman, Greenfoot lubimchiklar 60 bosh kelgan. Shular haqida chiroyli obzorni qilib beramiz. Videolarimizda kamchilik xatolar bo'lsa, ming marta uzr so'raymiz. Videolarimizga qo'msa like bosib, cholvador gruppalarga, qiziqqan insonlarga videolar tarqatib qo'ysangiz juda ham xursand bo'lamiz. Nomerlar ekranda bo'ladi. Ekraningiz o'ng tomonida podpisatsiya tugmachasini bosib, obuna bo'lib qo'ysangiz, siz biz kirgizib borayotgan videolarimiz ichidan ko'rishga, yana qaytaraman, muyassar bo'lasizlar. Xohlasa, mollar serob. Bemalol o'zlarga yoqqan tanlab olib ketaverasizlar. Hozir bular tashqariga olib chiqamiz. Tashqarida bemalol hovlida ko'rsatib boriladi. Nomer qo'yiladigan nomerlarda WhatsApp, Telegram hammasi bor. Online savdo ham bo'ladi. Dastavkalarini hozir video davomida ma'lumotlar beriladi. Xohlasa. Video davomida berilib ketadi. Assalomu alaykum. Hey, Sanjarbek, bormisiz? Yaxshi kelib oldingizmi? Rahmat. Tuzmisiz o'zingiz? Qayta tanishib ko'raylik. Obunachilarimizdan, klientlar bilan so'rashgandek bo'lamiz, ha? Albatta. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Zo'r aka, qalaysiz? Assalomu alaykum. Hurmatli obunachilar, aka-ukalar, klientlarimiz, xohlasa. Mana bu xolasa Sanjarbek doimgidek keldi Greenfoot'lamiz yana. Mikrofon qulluq bo'lsin. Qulluq rahmat. Hammamizga bo'lsin. Va nihoyat yetib keldi. Ha, ko'rasiz-ku. Bo'lmasam aka, bular tashqariga olib chiqaylik. Albatta, xudo xolasa zagonga olib tushib, bemalol mollarni, buqalarni ko'rsatamiz. Bo'ldi. Bo'lmasam haydadik-a? Albatta. Ketdik. Odamlar kuttirmasdan, klientlar kelgan. Klientlarimizdan kutish qolmasin. Hurmatli aka-ukalar, mollar chiqishi boshlandi. Xudo xolasa. Sizlar qaytdan aka? Olchin. Bag'dodda olchin. Bu tomonda, ultalma tomonda. Ha, bo'ldi. Nechta, xudo xolasa? 4ta 5ta. Bo'l, mana shuni tanlab olasiz aka hozir. Zo'r chiqarib. Olchin. Ultalma, ultaldan ultalmaning yo'lida, adashmasan. Bag'dod tumaniga qaraydi-da. Bag'dodga qaraydimi? Bag'dodga qaraydimi? Bag'dod tumani. Yaxshi, chiqishlar boshlandi. Xudo xolasa. Yil arzonchisi deb akamiz nomlaganmiz. Qani bugun ham ko'ramiz. An'anaga muvofiq qolganmi, qolmaganmi yil oxirida. Nima kulyapsiz? Siz kuldirib qo'yasizlar shunaqangi. Nima deydi Sanjarbek? Insonga xalq baho bersin. Albatta. Yo meni gapim bilan, yo sizni gapingiz bilan isbot bo'lmaydi-da. Insonga xalq baho bersa shunda zo'r bo'ladi. Xudo xolasa. Ko'pchilik baho bergan bo'ladi-da. Albatta. Chiqvosin, chiqvosin, yaxshi. Lekin PUBG'chilar PUBG o'ynayapti. Haydi o'ringlar. Yeyishlar zo'rmi aka? Yeb ishlar zo'r ekan. Ishtahasi o'ta zo'r ekan Sanjarbek. Yana o'sha film fermadanmi? Ha, Sanjarbek o'sha pilminoy sortdan o'sha bitta firma. Mana kelgani kecha kun keldi kechasi. Lekin qonunlari mana normallashib qoldi. Yaxshi. Achchon valla. Chiqinglar qani. Chunki yeb ichishi zo'r. Dostonbek tugadimi? Rashid aka? Bo'ldi. Dostonbek kiring. Siz bizga yordam berasiz, aylantirib, aylantirib ko'rsatishga harakat qilamiz. Mollar qancha aylansa shuncha ko'rinadi. Ketdi bo'lmasa. Yaxshi. Bunlar qarang. Nima qilasan? Jonivor. Ishlarni qarang bularni. Hammasi chiqib sirasi oxirga olib tushyapti. Ishtahasi zo'rligidan-da aka bu. Qarang. Ishtahasi zo'r bo'lgani uchun. O'tga yopishib hammasi yuguryapti jonivorlar. Oyoqlari baqiryapti, sifatlari zo'r dog'lasa mollar. Bo'lmasam ketaverdik, ha? Nima deysizlar? Aylantirib, aylantirib Dostonbek o'tavering, aylantiravering. Hayding. Mana qarang. Maşallah. Polvon pop. Temetin maşitte. Ben kitken ay haydi olayım. Arkalarını kusat olayım. Nolladı. Yakşı. Ne yapıyorlar ki? Özüz yakşı mı? Zor. Bana da halasa bu kalardı. Bu da halasa. Ha, filminlerden ob yetkizge o aldık. Sanjarbek 60 baş. Videonu baş da etiketi. Yoldan götürülmezsin.
Endi bilasiz, menda pastyanni haligi o'zi asli bitta paro, nima, bitta paroda, bitta firma. Faqat mollar oddiy qilib aytganda qishki kiyimga kirdi Sanjarbek. Endi haligi odamlar ko'z o'rganib qoldi-da, chunki bundan oldingi, bundan oldingi partiyalarimiz ham o'zi ancha jullari chiqmagan edi, silliq edi. Endi Sanjarbek, havo sovudi. Ayniqsa Rossiya hududlarida bizda ancha sovuq bo'ladi. Havo sovudimi, mol o'zi avtomatikki juni o'sadi, qish formaga kiradi. Endi sal bundan buyog'iga nima desam bo'ladi? O'sha aprel oyigacha Sanjarbek. Mollar endi mana shunaqangi qishki kiyimga burkangan bo'ladi. Shuni ham hisoblab qo'yishaveradi klientlarimiz. To'g'ri. Lekin bir qarashda xuddi ayiqqa o'xshatyapman men o'da xolasa bu qolardi. Ayiqda ayiq. Ayiqmisan, ayiq deng. Bundan qan boshqasi yo'q, hamma. Behijolat. Behijolat. Ey Sanjarbek, mollarni o'ziga hisob tekshiryapsan xolasa, oluvchi insonlarimiz. Behijolat. Nomosligi nima? O'ziga hisob. Yo'q, yo'q, misol uchun endi haliga tekshirish deganingizda-da, misoliga behijolat. Mollarda tangadek nuqsoni yo'q. Faqat aybi bular xora, ko'p yeb qo'yadi. Aybi o'sha. Aybi shu, tez yaxshi o'zgarib, effekti zo'r beradi. Haligi sizdan olib ketgan novos borki, Green Photon. Haligi molni endi orqasidan ko'rganimdan yoki oldindan ko'rganimdan bo'g'ozim deb o'yladim. Nimaga desangiz, savolda. Shunaqa ko'p yegani qonni vaj gotov ketadi-da. Chunki xorada, xora, xoraligidan albatta. Bu yurganimda bu kuni o'zim vaqtida uyga borib qoldim-da. Bitta boqqa borib mollar ko'rib kelyapti desam, shunaqa chiqib ketgan jonivorlar. Shunaqangi. Sanjarbek, men aytaman-ku, ko'p marotaba aytayapman. Kim qanaqa parod oladi? Avvalom bor, pilminnoy, toza sortni olsin. Keyin olingan buqa xora bo'lsin. Yesin. Yesin, ha? Ha, u nima paroda bo'lishini qat'i nazar mol haligi ishtahasi zo'r bo'lsin. Ha, shu o'g'rini tozalab qo'ydimi, u molda effekt bo'ladi. Albatta. Hozir siz silos berib ko'rdingizmi? Berib ko'rmadingiz. Berilyapti Sanjarbek. Aka-ukalar hammamiz 7-8 presepdan silosni bosib olganmiz. Buqalar polni silosga o'rgatilgan tayyor Sanjarbek. Tayyor, ha? Ha. Yaxshi. Sarkozbek aka, maqsad sotish siz bilan. Albatta, ha, ha. Men ishim reklama, siz bu mollarni olib kelib sotish. Qarang. Ko'rsatib o'ring narsalarni. Qolardi. Voy, mana shu bitta qaytarib oling-da. Mana shu bitta qaytarib oling. Rangi ham boshqachami, ha? Yuzgacha. Uh, mana Sanjarbek, yana bir gap takrorlab ketaman. Mana shu buqani ko'rsatingda, urug' olaman, mana shundan bola olib nasl ko'paytiraman degan insonlar kelsa, mana shunaqalarni mana olish kerakda. Xolosa. Endi doim ham endi kelavermaydi bunaqa buqalar. Gap to'g'risida, uni bilgan odam bunday ko'rib videoni misol uchun mana shu firmadan doim mol chiqaryapman, o'zik bilganlar bilib oldi Sanjarbek. Nechi puldan Sarkozbek aka mollarimiz? Nechi puldan nechi pulgacha bor? Sanjarbek, baho aytishdan oldin bularni bo'y basti kilolarini aytib ketaylik-a. Ayting. Endi Sanjarbek, bo'y bastini, kilosini men o'lchamaganman ham, tortmaganman ham. Endi siz ko'p joyda yurasiz-da, например, men o'zingiz aytating bularni. Bo'ylarga keladigan bo'lsa, bitta 1.5 dan boshlaylik, u yog'i 1.20 ga to'g'ri. To'ppa to'g'ri, 1.5 deylik ana. 1.20 dan baland deb olsak ham bo'lmaydi aka. Xo'p, ana eng balantini 1.20 deylik, o'sha minimum bo'ladi lekin o'shanda ham. O'shanda. Endi jivoy bo'lsa, menimcha 200 qanchadan deylik. 220 kilodan u yoq 300 kilogacha mollarimiz bo'lishi ham mumkin, lekin 300 kilolik molingiz orasida bormi yo'qmi? Hozir Sanjarbek bor, bor, bor. Misol uchun, to'g'ri, 20 ta chiqmasa ham 10-15 ta 300 kilolik, например, endi bu narsalar. Lekin 270-280 kilolar ko'p Sanjarbek. Bunaqa. Bunaqa jonivorlar. Orqalardan kelishgan, xudo xolosa zo'r nasib bo'lsa. Qolar. Sarkozbek aka, eshitaman. Naqdi bitta bomba qilingchi. Eng asosiy qiziq joyi, eng qiziq joyi. Xudo xolasa Sanjarbek, bularni maqsad sotish. Olgan odam baraka topsin, xursand bo'lsin, klient bo'lib qolsin, o'sha gaplar. Narxlariga Sanjarbek, bularni eng past baholariga Sanjarbek 8.5 dan eng baland bahosi Sanjarbek 11.5 cha qo'yib beraman. 8.5 milliondan 11.5 milliongacha narxlar bor. 8.5 millionlik mollaringiz soni nechta? Sanjarbek, 8.5likdan 5 ta qilib beraman. 5 bosh. Misol uchun 9 millionlikdan 7 ta qilib beraman. 9.5likdan 10 ta 15 ta qilib beraman. 9 millionlik mollardan 7 ta emas, 8 ta qilib bering. Yo, 7 ta lekin yaxshida.
Hop bu diye. Jip bolsa. Hop 8'de bolsa 8'de zanjir bey. 9,5 milyondan. 9,5'dan ana barınki zanjir bey 20'de yam diye boptana. 10-15'de bas. 20'de yam zanjir bey. 20'de. Koyu usuyor hangasın bitti. Endi bunu alı yam yapıp getirildi. Endi. 11,5 degenlemden zanjir bey. Bordir bir 25'de ama ya 20'de ama. Ana zanjir bey 11,5 degen mallamdan ötüp veremenle keyin. Kami bor Sanjarbek. Kami bor gap. Mana Sanjarbek. Mana ichida endi katta-kattalari bor. Endi bular hozir aralash bir-biriga qisilib nima qilib turibdi? Mollarni mana kelgan odam o'zida xolosa bilib ajratib olaveradi. Haydamay turing. Haydamay. A shunda. Vo. Tak. Ma. Qani? Menga qalash. Vo. Vo. Bu aylantı doğramız. Son bek. Sanjarbek, mallarımız içi de tohtatmayı satıyor digen mallarımız da halası 9,5-10 ortası da asası mallar. 9,5 milyon mu ne? 10 milyon da ortası da tohtatmayı satıyor digen mallarımız köpü de halası. Tohtatmayı satıyor digen mallarız ne işte bunda ki? Ne digen o buladı? Yine daha sonra da bu dedik 11,5 ne de olur mu? Sanjarbek, lakin 11,5 degen de var o. Yani onu ben ötümen bir hemen deyip koyuyorum ben ki o. Ya ki bu masa 12 kem var demedim, doğru mu? Ha, doğru. 11,5 daha çok kemi var. Benim de magazin bu hap olmaydı Sanjarbek. Yerli. Yani şunu yalnız sapkı alaylık da. O, misal için alı üçüncü insan kaydan bol işini kattı nazar. Dastapkalarını kıbiramız. Teknikalarımız var Allah'a şükür. Hakikaten, dastapkaya hakikaten özü malumat verip getin. Hop, Sanjarbek, vadiyimiz. Bu yağı Toshkent, bu yağı Samarqand geçe. Bitti o gengen dastapkasını kıbir alamız Sanjarbek. Bitti o gengen dastapkaya kıbir edilir. Elbette. Maşı etip durgen joylarımda bitti alışken insan gengen dastapkalarımız var. Toshkent vilayet, Samarqand vilayeti geçe. Ortada Sırdaryo, Jizzax vilayetleri var elbette. Şimdi, Voha taraflarga, bu yağı Navoiydan uyoqqa qarab yuriladi, Qashqadaryodan uyoqqa qarab yurganda Voha taraflarga Sanjarbek kelishamiz. Kelishlar. U yog'i kelishgan holda. Yoki 6 ta olasin, 6 dan ko'p olasin. Bir Isuzu oladigan akalarimiz bor, 10 ta, 15 ta. So'zsiz Sanjarbek, mana shu yerda bo'lgan barakasiga, firmasiga, molxonasiga yetib boraveradi. Xolos. Bo'ldi. Bitta joyga narx aytishingiz yomon qiyin bo'lib ketdi. Endi bir joyga aytamizmi? Ya Sanjarbek, bularni bir joyga Xo'p, endi men bir joyga baho yetishimni oldim, bitta narsa aytib ketay. Xo'p. Xo'p, ichida misolchi aytdim-ku maydalarini. Unaqasi kam Sanjarbek. Uni unday kelgan odam ham o'zi bilib, sekin farqini qilib olaveradi. 10 dan ham o'tib beraveraman Sanjarbek bir joyga. 10 dan o'tib berasiz. Ha, topshmoq qilmaymi, aytib qo'ya qolaymi? Aytib qo'ya qoling. Sanjarbek 9,5 danga ketilaveradi mollar. Ko'ngil sezadigan meniki ham. Gap Sanjarbek. Ko'ngil sezadigan meniki ham. Endi Men molni arzon chiqaryapman u. Siz ham hali meni nech puldan baho etishimni o'zi bilib qolyapsiz, sezib qolyapsiz. Shunaqa-da. Chunki qo'limdan kelgancha arzon qilib beryapman Sanjarbek. Quyuq suyuq bir joyga olaman degan insonlarga Sanjarbek. Mana kelisin 9,5 dan berdim, gap. Quyuq suyuqqa? Quyuq suyuqqa beraveraman bir joyga. Quyuq suyuqqa ketaveradi. Yaxshi. Endi men buni hali 10 dan o'tib beraman, 97 dan beraman demadim. Bo'lar joyini gapirib qo'ya oldim, konkret bahosini. Bizda o'tasin bilib olsak. Endi Ortasından bölgende misalcı Sanjarbek 30 dakika 30 dakika buladı. Onu 30 dakika doğrulup durup Sanjarbek şu bahadan beri olur hemen. Buldu. Haklıken tarafını alır orada. Haklıken tamam. Ha, halası ten yarımın 30 tane bu yağda alsın. Halası 30 da bu yağdan soyundan yağsın. Farkı yok. 10 tamam çap tamam. Ha, 10 çap özü telle olur. Alı üç insan. Yine bir de spoy buladırken nasıl var? İlahim spor bulmasın. Bulmasın. Bir de acilatken 30'dan böyle alamıyordu da. 4'te 5'te o plus minus oluşu mümkün. Doğru. Eğer plus üst kötüken olsa 10 tamam ye. 4'ten yok 3'ten şimdi öz acilatı 300 koyardı. Eğer 4'te kem ötüken olsa 4'ten yok 3'ten tanla oladı. Ha, şunda alı üç insanlarımız özler tanla olalı 3'te 4'ten. Meyli bulsa şu dihallarımızga, abunacılarınızga, klientlerimizga bulsun. Bulmasam. Tanlaş olurdu. Onlaka bulsa yakış. Boldu Sanjarbek. Yok ben ciddiye. Yo Sanjarbek. Deseyiz misal için de yine bir tane sana etik ötü. Uyutu yine spor bulmasın. Tötte, tötte'den iki tanesini tanlaysınız, iki tanesini utanlaydı.
Sanjar bek, men tanlasam bor-ku, oluvchi odam endi salaligi, norozichilik bo'lib qolishi mumkin. Xullas, shuni teng yarmini 30 tasini tanlab olaman degan odam 3-4 ta bu yoqqa ko'p o'tib ketib qolgan bo'lsa, xohlaganini olaversin. Bo'ldi, endi xohlaganini olishim. Aytmoqchiman, siz ham ko'vapon kim? Behijolat Sanjar bek, mol sotishga injiqbasman, behijolat. Bo'ldi. Mol sotishga kelganda umuman xayola kelmagan paytda baraka berib qo'yaman. Juda yaxshi shunaqa bo'lsa. Do'stambek, nima aylantirmayapti? Dostum bek aylantir. Aylantiring. Yaxshi. Kelishga imkoniyati bo'lmagan yoki musofirda yurgan aka-ukalarimiz onlayn savdo. Onlayn savdomiz Sanjar bek bo'lyapti. Yana xudo xolasa bundan ham davom etkizaveramiz. Ketaveradi. Bemalol. Nechta joyga endi men ko'p marotaba haligi palonchakiga pustuncha mol berdim, palonchaga mol berardim deb aytmayman. O'z olib turgan insonlar o'zlari sekin kommentariyaga chiroyli nuqta belgir qilib yozib qo'yaversin agar vaqti bo'lsa o'sha insonlar. Mana nechta joyga mol beraveryapmiz. Hammasi xursand duo qilib baxshiyapti. Tushunarli. Agar mabodo bu mollar sotilib ketsa, xudolar sotilib ketsin. Birinchi o'rinda zakaz qilsa 20 ta yoki 30 ta. Xudolasa. Ochiq o'yinga faqat. O'sha savol bermoqchiman. 20 ta yoki 30 ta yoki 50 ta 60 ta sonini o'zingiz kelishasiz. Albatta. Siz faqat hozir Greenfoot firma bilan shartnoma bo'lgan o'shandan olib kelyapsiz. Greenfoot zakaz qilsa. Olib kelaverasizmi? Sanjarbek olib kelaveraman. Olib kelganda men shunday variant qilib beraman Sanjarbek. Kelib ko'rishadi. Yoqsa oladi, bo'lmasa men sotib yuboraman. Bo'ldi, zakalashatmas. Yo'q, yo'q, men oldindan zakalat olmayman Sanjarbek. Kerak emas. Hech kimni men pulni baylashni xohlamayman. Tushunarli. Bunaqa bo'lsa yaxshi. Hurmatli akalar, eshitdinglar, kelaverasizlar nasib bo'lsa. Bexijolat mollarni ko'rdinglar. Bemalol narxlar, xohlasa mazaqlar degan darajada. Akalar kiribsizlar, bemalol tanlab olinglar endi. Bizga o'sha xullab qoldi. Ha, 4 ta 5 ta shit akalarimiz bor ekan. Olamiz ishlabdi. Bemalol tanlab. Chunki Sanjarbek, men iloji boricha shunday darajadagi molni olib kelaman. Sutga to'ygan, iliga to'la, etboshi joyida, pilminnoy paruda firmasi toza, 100 tali Greenfoot joydan olib kelganim uchun men nima uchun qo'rqmay aytalyapman? Men oldindan zakalat olmayman, chunki bu molni misol uchun bir inson zakaz bersa menga 30 tam, 50 tam, 10 tam, nechta bo'lganda ham. U misol uchun kelganda o'zi avvalasi yoqadi bu qolar. Misol uchun qayaqadir bir sabab bilan olmaydigan bo'lib qolsa, men bu mollarni qo'rqmay yana birovga sotsam, xudo xolasa uyal qolmayman. Keyingi ko'rgan odamga ham bu mollar qachon bo'lsa yoqaveradi, xudo xolasa. To'ppa-to'g'ri, xudo xolasa. Yaxshi. Buni qarang. Qo'ng'ichani tetmagin yana. Bo'laveradi. Dastlabki ma'lumotlar hammasini berib ketdik. Musofirda yurgan akalarimiz ham allaqachon chiqib o'tasizlar. Onlayn savdo ham bo'ladi. Katta raqam bormi yo'qmi? Sanjarbek, bor. Katta raqamlarimiz bor. Unga behijolat. Katta raqam tashlab berishadi WhatsAppdan, Telegramdan yoki pasportdan tashlasa bankdan tashlab olishingiz mumkin. Sizda u yoqda katta kattangiz bo'lmasa. Musofirda akalarimizga mana eng yaxshisi har doim aytaman, akalar iloji bo'lsa kelib ko'rib oling molni. Ko'rib oling. Sizga yoqqan mol menga yoqmaydi, menga yoqqan mol sizga yoqmaydi. To'g'risi, eng yaxshisi kelib ko'rib olsangiz, o'shani shirin. Nima deysiz? Albatta Sanjarbek, sizga ham gapingizda jon bor. Endi bundan bu yog'iga amallikin qish kelib qoldi Sanjarbek. Uzoq joydagi insonlar ozgina mana tumanni hisobligiga, bundan bu yog'iga qish qorovli kunlar kelyapti-da Sanjarbek. To'g'ri. Ozgina qiyinchilik bo'ladi yo'l masalasida. Endi avvalambor Sanjarbek ishonchda hamma gap. Bir-birimizda haligi oluvchi sotuvchi o'rtasida ishonchda hamma gap. Misol uchun mana shu kimdir bitta oladi, kimdir 5 ta, kimdir 10 ta. Shu mollarni avvalasi belgiladim bizga. Mana shu mollar Sanjarbek boradi. Buni misol uchun xolisolla bo'ybasini aytamiz. Primenni. Kilolarni ham napirmen aytamiz. Aytgan mollari unga xotirjam bo'lsin, boradi qayga bo'lsa yetib. Xudo xolasa. Aytaman-u, O'zbekiston shu xaritamiz bo'yicha dastavkasini qilib beraman. Bo'ldi. Shunaqa gaplar akalar. Bizni ham vaqtimiz chegaralangan. Bu akalarimiz ham xudo xolasa sekin mollarni sotishdi, boshlashadi. Aka, sizga ham ko'ptagan rahmat. Charchamang. Sizga ham rahmat Sanjarbek. Bunaqa mollardan kuniga kerak bo'lsa 100 ta, 100 ta, 500 ta, 500 ta. Ha, albatta. 1000 ta, 1000 ta kelaversa ilohim.
Haqa çıtırız, ha, nasıl? Şu yurtumuzda nasıl dar buqalar köpeysin? Layın. Rahmat, hürmetli obunachilar, hammamizga duomizga Allohim baraka bersin. Sizga ham rahmat Sanjarbek, xalq xizmatida charchamang. Rahmat. Hammamiz qo'lamizda shunaqa buqalardan kamida 100 ta 100 ta bo'lsin. Sog' bo'linglar.